maishatda katta sultonlardan hamma sharobxonalarni yoptirib tashladi. O'zi haligi topib yoptirib tashladi. Keyin bir gap eshitib xafa bo'lib ketdi. Gapki sultonim siz o'zingizcha sharobga qarshi shuncha bu yoqda gapiryapsiz, siyosat qilyapsiz lekin o'zingizni vazirlaringiz har payshanba kechqurun falon hammomga borib kechasida ichib bir maishat o'tiribdi. Oldin o'zingizni saroyingizni yig'ishtirasiz bo'lmaydimi deb bir hadis olim gapirdi. Bir xafa bo'lib ketdi. Shu gapni bir tekshiray o'z ko'z bilan ko'ray deb payshanba kuni kechqurun oddiy kiyimlar kiyib niqoblar taqib xotirang tanimaydigan bo'lib turdi. O'sha hammomga borib eshik taqillatdi. Qarasa qo'l rosa taqillatib tursa shunday ochiq bittasi yarim zanjiri bilan nima kerak? Men musof odam edim. Shu ertaga juma bir cho'mir bo'lsam maylimi? Bugun shamga yuqoriga qolib ketdi. Iltimos buncha uzoqqa kelgan boradigan joyim ham yo'q. Ruxsat bering, shunaqa shu rosa qo'ymagandan keyin Abu Kamaldan kir. Faqat to'g'ri o'tib ketmadi. Shu yerda xona bor, shu yerda cho'mida chiqib ketdi. Qolib ketdi. Kiribdi-da to'g'ri bunday qarasa o'zini vazirlari dinga bir ichyapti. Bas ham bo'lib ketdi. Endi chiqib ketsam bo'ladi. Men endi belaz bo'lmaydi. Kirib endi cho'mib ketdi. Kirib sekin o'yladi, bechara yo'l yotsa. Bir otaxona kelib qolgan ekan shu payt. Taqillatdi. Otaxon, to'g'risini shu ertaga jumaga bir cho'mib chiqsa. Ketiga yo'q bolam, seni bir do'q qo'yib Bo'p tarayda biz kapalar bilan musofir bola cho'milyapti. Shu xonaga kirib yo'lga kirgan endi. Haligi kiyimlar bilan avratlar yopib cho'milyapti. Hali Sulton Murodxon o'zi siqilib o'tirdi, qarasa bir otaxon kirib keldi. Keyin shu bilan sal dardlashay dedi. Odam dedi, ha. Mana odam qo'l yetolmaydigan joylar bor. Ana shu mayli sizga kiringizni ezib, hamma yog'iga chiroyli yuvib sizga yordamlasha maylimi dedi. Hamma mayli. Orqasini haligi nima deydi, g'ijim qarshimi nima deydi ona? Ha? Yo'qmi? Nima bo'lsa shu shuna boshlaysiz. Endi shuna bunday chiqib gap boshladi. Ota debdi. Men bir narsani o'ylab rosa siqilyapman dedi. Nimaga siqilyapsan? O'zi siyosatni uncha tushunolmayman-ku. Mana ichkarida eshitgan bo'lsangiz ovozi kelyapti, ting'ir ovozlar bilan Sulton Murodxonning vazirlar rosa maishat qilyapti. Endi ko'rmaysizmi, Sulton Murodxon o'zi sharob ichmanglar deb rosa ta'lim qilyapti, siyosat tuzayapti. Atrofdagilar uni yuziga oyoq qo'yib, shu vazirlar nima qilsa o'zgartirsa bo'ladi deb shu siqilib o'tiribman dedi. Kimga qarab, bolam sen siyosatni o'ylaganing, podshohni o'ylaganing, ayniqsa vazirlar o'zgartiraman deganing rosa yaxshi dedi. Tahsinga sazovor. Lekin senga aytar so'zim o'zingni o'zgartirdi. Sen adolatni mahkam tutsa halol bo'lgin. Birovning haqqini yemaydi. Shu qadar Xudo ko'rib turibdi deb yashaginki, undan qo'rqingki, bandalikni bo'yningga o'zini o'zgartirsang, bu vazirlarni o'zgartirish bu yoqda tursin. Kimsan Sulton Murodxonni o'zini o'zgartirib Xudo dedi. Hozir men orqamda ish qilib tursan-ku, seni orqangga ish qilib qo'ysa ajab emas deb. Bu odam ayni shu hayotda yashab kelgani, shu qadar taqvodor, Xudoning vali do'sti bo'lgani uchun bu gapni aytayaptiki, ko'zi yoshib ketadi. Sulton Murodxon men hozir bir gap aytdim, tasdiqlab ketdim. Endi sizga aytdim, o'sha Sulton Murodxon men bo'laman dedi. Keyin tushundim hammasini deb chiqadi-da, o'zini nafsidagi muammolar bilan shug'ullana boshlaydi. Turkiyada bir masjid bor, hozir ham bor, juda mashhur masjid. Shu masjidni qurdirib bo'lgandan keyin podshoh Usmonli Turklar imperiyasida nechta podshoh o'tgan bo'lsa, deyarli hammasi bir Avliyoulloh zotni, bir olim odam etagini mahkam tutgan. O'sha bilan doim maslahat bilan mashvaratlashgan. Bu odam, men ismini aytolmayman. Chunki hozir aytadigan narsam bu odam kamchiligi haqida. Shuning uchun g'iybat qilmasin, lekin tarixni yaxshi odam. Masjid qurdirib bo'lgandan keyin shu ustozini chaqirib pirini. Hazrat buni masjid qurdirdi. Qanday bo'ldi? Eng qizig'i, bu podshohni hech kim bilmaydigan bitta aybi bor ekan. Zamon
kechasi qop qorong'ida hech kim ko'rmagan paytda ozgina 50 ichib qo'yarkan, sharob icharkan. Kechasi bilan ichib qo'yarkan, ertalab yaxshi hidini ketkazib, tashqarida muloyim yurib turavergan. Hech kim bilmaydi. Faqatgina bilsa, o'sha sharob olib keladigan xizmatkorlar, u ham joni bilan turadi, hech kim bilmaydi. 2 kishidan boshqa, hech kim bilmaydi. Endi eng qizig'i bu podshoh masjid qurdi. Qurdirib qo'ygandan keyin ani piyni olib kelgan ustozini. Nima deysiz? Qanday chiqdi desa, "Ne qarab, zo'r chiqdi" dedi. Anta kamchilik bor. Nima kamchilik? Men shu burchaga bir kichkinagina bir sharobxona qurib qo'yishimiz kerak dedi. Nimaga? Odamlar bilan namoz o'qib qo'ygandan keyin birdaniga masala ichkisi kelib qolsa, u yoqqa bu yoqqa sarson bo'lmasin, to'g'ri keladi. Demak, 50 qo'y deydi, shu odamlar ichib ketaveradi. Haligi tutaqib ketib qoldi. Voy, ustoz o'ylab gapiryapsizmi? Qanaqa masjid ichiga unaqa sharobxona tushadi? Bu aqldan emas-ku desam, ne qarab, "Ya, Xudoning zohiriy bayti bo'lgan bu masjidga sharobxona yarashmagan, haqiqiy bayti bo'lgan u seni qalbingga yarashadimi?" dedi. Haligi tarashida qotib qoldi-yu. Chunki hech kim bilmaslik deb o'ylardi-ku. Avliyoulloh bandalar, Xudoning do'stlari mana shunaqa ba'zi siz o'ta yaxshilab yurgan, qilib yurgan narsalarni bilib turadi. Joyida tavba qilib, kechirim so'rab, qo'llarini o'sha joyga tashlab ketgan ekan. Bu odam mashhur podshoh bo'lgan, ko'pchiligimiz eshitganmizmi? Demak,